Assalomu alaykum, qadrli qo'y ishqibozlari. Arshan qo'yimiz sotuvda. Bo'ylari 1+. Quloqlari ham 20+. Hop. Oltinchi tishini buzishga o'tdi, xudo xohlasa, qo'chqorimiz. Simjundan, xudo xohlasa, sog'lom, tetik. Zotga qiziqadiganlar bo'lsa, aloqaga chiqaversin, xudo xohlasa, yo'ltirib qo'ymaydigan qo'chqordan. Yodonislari ham вообще zo'r. Hop, 2 kun oldin tortdik. Bugun mana 28-iyun. 2 kun oldin tortdik, 113 kilo chiqdi. Hali rosa yemlashga kelgan bu. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, 1300 dollar. Kelishtirib beramiz bundan, xudo xohlasa.